Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz yana kechki sayilga chiqdik. Mana bu kinoxona. Hozir menimcha yopiq COVID-ga. 18 ta kinoxonasi bor. 18 ta? Oho. Sayfulla. Assalomu alaykum de. Bu xursan ko'chaga chiqqan. Shaxmat o'ynashyapti bu yerda odamlar. Nay tobi malol o'tirib ko'rib, tomosha qilib o'tirsa bo'lardi. Mana stol stulchiklarda. Haligi poyezd. Biz shu poyezdga chiqadigan bo'ldik. Nima bo'lganini ko'ramiz. Farqi qaysi birga? Mashinga kira qolamiz. Bizni ko'tararmikan? Safulla siz qolarasizmi? Yo'q, siz. Safulla, sizga yoqdimi qola? Poyezdni ichiga kirib oldik. Endi hozir yurganda yana ko'rib, aylanib chiqamiz. Qimirlayapti, shamolda. Shamolda qimirlab, bir narsalar bo'lyapti. Tangichalar ekan, mayda. Ushlabmi? Yo'q, ushlab ko'rmayman, hozir tushganda ko'ramiz. Nima ekan bu? Havo ham bugun yaxshi, sovuq emas. Maza qilib, xudo xolisa aylanib qaytamiz. Mana biz yurdik. Endi sekin aylanib chiqamiz. Maza. Buni qaranglik oldiga borib. Mana bular yaltirar ekan. Pistonchalar ekan bular. Pistonchalar ekan. Ammo tarafdan zo'rik. Yaltirayapti. Mana endi
archaga boramiz yaqinroq. Rasmga tushyapti. Rosa bezashibdi bu archani. Oho, qaraylar. Qancha qancha igrushkalar ilishgan bunga. Mana kattaligini. Ay, mana bu yerda antiqa mashinani ko'rib qoldik. Bezatilgan. Qani, hozir yaqinroqdan borib ko'ramiz. Mana rasmiy chamiz debdi. Rasmiy chizamizmi? Bu yerda ham katok bor ekan, odamlar uchib yurishibdi. Zo'r qilgan ekan, qarang, o'rtasi. O'rtasi ochiq ekan, yopiq ekan. Aylanib-aylanib yuraveradi. Bir-biriga urilib ketmaydi. Hammasi bitta направлениеga qarab. Zo'r uchyapti, qaranglar, maza qilib. Uchishi bilgan odamga mazzada. Mana uchishni o'rganmoqchi bo'lganlarga bunaqa narsa beradi. Shunga suyanib uchib o'rganishadi. Ham qizcha ham o'rganyapti. Mana bu yerda ham bitta archani bezab qo'yishibdi. Baland qilib. Lekin hammasidan qizig'i odam kam. Balkim uje bularni bayrami, Krismasi o'tib ketgan uchunmi? Odam juda ham kam. Bu yerda ko'pincha Yangi Yilda emas, shu o'zini Rojdestvosini nishonlashadi. O'shaning uchun bular uchun bayram tugadi shekilli. Mana shariklarini qaranglar, kattaligini vashi. Mana qo'lim bo'lsa, qo'limni zo'rg'a sig'yapti. Vashshe zo'r. Mana bunisi undan katta ekan, mana bu. Voy, pishi katta. Ko'ryapsizlarmi? Kattaligini. Vau, rozi baland ekan. Igrushkalar. Mana bu dealers degan do'kon. Eng katta filiali shu yerda. Wells Fargo bu bankni nomi. Bu yerda mana baland-baland binolar. Bu yer center hisoblanadi. Atlantani. Biroz chiroyli baland binolari bor shu yerda. Mana. Yo'la parkovka, mashinalar qo'yishadi. Mana mashina qatnovini ko'ryapsizlar. Qanchalik tez va katta. Shu zdaniyalar. Shu yo'lga ko'rinib turish uchun mana shu archani qo'yib qo'yishgan.
Stadion ochilib yopiladigan stadion qilishdi buni. Usti ochilib yopiladi. Vau. Ha bu bunga hozir 1.5 milliard dollar sarfladi-yu. Ana Mercedes belgisi var. Mercedes kur berdi de Mercedes Benz. Sponsor Mercedes bo'ldi mi? Sponsor, ashuncha nomi ham Mercedes Benz bo'ldi. Juda ham katta deb stadion. Juda chiroyli ekan. Usti ochilib yopiladi. Ustida ochilib yopilishini ham zo'r qilgan hali Mercedes belgisini qo'ygan ustida ustida ochilib yopilishdi. Shu katta. Hali kelgan aftershowimiz mana shu yerda edi. Sida edi adashmasam. Mana shu keladigan. Shu keladik. Congress, World Congress. Yangi mashinalar bor edi. Kстати, videosini qo'yganmiz. Qiziqqanlar ko'ringlar. Yangi zo'r mashinalar bor.